İmran Expo. Ustaz araq içəyətkən ya ki zina qılayətkən adamın imanı qotarılıb duradı işədi. Şu payt. İmanı qotarılgəndə dindən çıxıb xəmmə oxuyan namazı qılgən savab əmələrə xəbəti bolədi mi? Dəbdələr. Uşa mənadəgi xədis var. Əgər uşa cəydə araqını xəlal deyib sənəsə, uşa cəydə zinanı xəlal deyib etiqat qılsə, batır bolədi həmmə nərsəsi. Lekin halal demese, qilayotgan işini günahligini etiraf qilib tursa, kafir bo'lmaydi, günahkar bo'ladi, günahı kabira qilgan bo'ladi. Nimaga bunaqa kafir demeymiz, iymoni chiqib turadi-ku deyapti-ku hadis desa, ulamolar aytadiki, bu hadis ohod hadislardan. Ohod. Ohodligi jihatidan quvvati insonni kufrga chiqarib yuboradigan kuchga ega emas. Qachon ki halol sanasa o'sha kuchga kiradi. Hadisning kuchi o'shanda mutawatir oyatlarga bayon hisoblanadi. Mutawatir oyatlarga bayon hisoblanmaydi agar o'sha qilayotgan harom ishini halol sanamasa. Bu degani o'sha ishni qilaversin degani emas. Xavfli, xatarli. Ko'p odam o'sha ishni qilayotganda e'tiqodida tushunchasida halol deb qolsa, o'sha paytda o'lib qolsa Allah asrasın, az günü umurda abadi cehennemge tüşüp geçiş ihtimali var. Zinanı mecbur mendip kıyıp yürgen adamlar, zina az yine fırsat insanını lezzetli hayat keçirişige sebep bulsa da, goya, zinanı kıyan adamlarını ekseriyeti itiraf kıladı. Ayetedi ki, uşa zinanı kılıp bugünden kiyin, şuna kadar püşeyman yeymen, dünyaya keyganımdan püşeyman bo'lib ketaman deydi. O'sha zahotiya javobini oladi. Zinokorda dunyoning lazzatidan to'ymaslik paydo bo'lib qoladi. U o'sha zinodan mazza ham qila olmay qoladi keyin. Halol yo'ldan mahrum bo'lib qoladi. Bu dunyodagi jazosi. Oxiratda bo'lsa zinokorlar tandirga o'xshagan joyda olovda qattiq azoblanadi. Ular qilgan zinosiga yarasha undan pushaymon bo'larlik darajada azoblanadi. Ozgina dunyoda unaqa harom xarish ishlarga mukkasdan ketmaslik kerak, tavba qilish kerak darrov. Davron Tillayev, assalomu alaykum. Maturidiy va Ash'ariylar aqidasidagi orasidagi farqni tushuntirib bering, rahmat debdilar. Oralarida lafziy ma'noda farqlar bor deydi ulamolar. 60 ga yaqin farq bor. O'sha 60 tani ham qisqartirib 6 ta, 4 ta lafz ma'nosida farq bor deyishgan, lekin umumiy ma'noda bularning o'rtasidagi farqlar aqidani buzadigan darajada emas. Lafziy ma'nodagi farqlar. U farqlar e'tiborga molik darajadagi farq emas.